menga qara. Ha. Agar qizni ko'ndirmasang, mendan ko'rasan. Qo'rqmayora. Meni sabr qilsin. G'azabim battar qo'zg'amagan, tushundingmi? Bo'ldi, qil tugat. Men sizning yoningizga juda ham muhim bir masala bilan keldim. Men qay yo'l bilan bo'lmasin, go'zal uylanaman. Aslida men emas. Ana u Bokra singling bo'lasin, tushundingmi? Ular jahon do'stimiz. Go'zalni yaxshi ko'raman. Bas qilasizmi, yo'qmi, opa? Nima, men aybdormanmi? Voy voy voy. Bu o'zi kim aybdor? Men aybdormanmi? Senga juda ham qiyin. Aslida meni yuzimga qaramasligi ham haqqing bor. Telba degan, jinni degan hujjatni nimaga olyapsan? Shuni olsam boshqa muammo yo'q. Istaganingni qilaman. Bilola, sal tushuntiribroq gapir. Bu gunoh qizingni quritaman, tushundingmi?